buna qılamızda. Hoca gedən çıxarın, hoca gedən çıxarın deyən gölərimiz gəyə, buna qıda qılazı bugün yolumuz gəyən. Hoca gəyəmiz verməsi dəmizə gələr. Nəsib prosesi gəyən, hansı qozatıb oramız. Videonun ahırı geçin qoruyurlar. Nələrdə boğulanıb tüqün kotaları var, gigantları. Şülər deyən bitti, sələr qozat verəmiz. Xəmə, əssalamu aleyküm. Sancarı Bey Qusqan Avtomatlı obunaçıları. Ana bugün xəbdənin şəmbə günü. 14-cü dekabr 2024-cü il biz Andijon viloyati Shahrixon tumani Do'lan mahallasidamiz. Ya'niki Hoca Kam Sirmalar kelganmiz. Hoca Kam so'zlari bugun yo'q. Ilyos xon bilan sekin suhbatda o'boramiz. Nomerlar ekranga yozib qo'yamiz. Qo'yiladigan nomerda WhatsApp, Telegram bor. Albatta onlayn savdolar ham bo'ladi. Xohlasa qo'ldan kelgancha yozib beramiz. Biz Telegram kanalimiz bor. Sanjerbek uzr nomlangan. O'ta obuna o'qisanglar. Hoca Kam Sirma mana lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Lokatsiya bo'lib kelaverasizlar nasib bo'lsa. Yuzingizga yoqqan, xohlagan tanlab kelishingiz mumkin. Bemalol. Ilyosxon xormang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ilyosxon, sizlar yaxshimi? Qattimiz. Assalomu alaykum. Hamma obunachilarga salomatlar. Allohga shukr. Zo'r rahmat. Qachon aka? Allohga shukr. Sizlar yaxshimi? Hoja akam yaxshimi? Ha, zo'r rahmat. Allohga shukr. Buqalar kelgan. Kelgan aka. Bo'ldi. Buqalarni sotdik. Aha. Endi ozroq qoldi aka, xudo xolasa. Bularni ham egalariga sekin topshiramiz. Xudo xolasa egalariga topshiraveramiz inshaalloh. Xudo xolasa. Nalarda kattalar nechta? Kattalar 8 ta bor sotiladigan aka. 8 ta, ularni ham hozir kirib ko'rsatamiz. Uni xudo xolasa aka ko'rsatamiz. Bo'ldi, bu yoqqa qo'yib chiqsak buzaveradi ular. Ha, ular baylab qo'ydik. Bo'ldi, sekin. Bu yoqdagi aka, akalarimizga taqdim qilamiz. Ilyosxon nechta bitta hozir? Abdulloh aka nechta qoldi? 20 tami? Sanab. 13-tayu 11-ta, 24 ta bor. 24 ta bor. 24 ta. 24 bosh ekan. Kelar 24 bosh. Yo'q, olasa ketib qoluvdi, qaytardik hozir mana sekin. Qayta mana shu yerda to'plab olamiz, bular. Ko'rsatmasak bo'lmaydi. Katta joyda ozgina mol. G'alati bular degani? Aka, ozgina qoldi-da. O'zi katta partiyada bu. Nima? Asa katta partiyada paytda men mazam bo'lmay qoldi, kela olmay qoldim, urmadagi gullar. Xudo xolasa mana bugunga nasib qilganingni ko'ryapsanmi? Bag'adasimiz bor ekan, ko'ryapsiz. Ko'ryapsizlar akalar. Ilyosxon nechi pulda endi? Ko'p anaqa qilmaylik. Aka, buni biz ozgina, sozgina ko'p bo'ladi. Aka, 10 million so'mdan 4 ta chiqarib beramiz buni ichidan. Aha. Xudo xolasa eng katta tanlab olishiga aka 11,5 million so'm. Mana keladi, mana shu mollarni masalan aka ko'rsatib berasiz. 11,5 million so'mdan tanlab olaveradi tanlab olishiga. 11,5 milliondan-a? Aslida o'zi aslida bu yerda 11 dan 11,5 gacha mol ko'p. Xo'p. 4 ta lekin 10 million so'mdan olib chiqib beramiz aka buni ichidan, xudo xolasa. O ko'k zelenka surtib qo'yganmiz, kraska sep qo'yganmiz. Aka, ko'k zelenka surtib qo'ygan sababi sal shilib olgan. Aha. Shunga har xil qurt qumursqalar kelmasin turib zelenka surtib qo'ydik. Aka, dori bor, sprey. Aha. Sprey yarasiga surtib qo'ydik. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Bitta aka mashina ichida bitta alohida addeni narx qo'yib qo'ydik aka. O'zingiz ham ko'rsataverasiz. Mashinaga aka 12,5 million narx qo'yamiz aka bunga. 12,5 million, a? Aha. Bu bo'ldi. Mana bunga ham atay ko'k surtib qo'yganmiz, shu shilingan. Aha. Mana ko'rsatib berasizmi oldi? Polvon. Polvon. Xudo xolasa. Bu yerda 24 boshda quyuq suyuq hammasi bitta joyga necha pul? Aka, hammasini bitta joyga olaman deganga 10 800 000 so'mdan ketdi aka. 10 800 dan? 10 800 000 so'mdan. Naqsana 10,5 milliondan ketmadimi? Aka, akam bo'lasiz. Gapingiz o'g'li. Ketaveradimi? Ketdi 10,5 million so'mdan. Naqsana bo'lasiz. 10,5 million so'mdan tit sanasizlar. Dastavkasi qayerga ketgan qo'yib berasiz? Aka, butun O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor, xudo xolasa. O'zbekiston bo'ylab dastavkalar ichida. Xudo xolasa. Ketaveradi, xudo xolasa. Bor aka. Bo'ldi. Hozirgi kunda endi vodiyga bilasiz, ikkita dastavkam, ikkita olganga dastavkamiz bor. Aha. Vodiyga ikkita olganga dastavka bor. Qolgan joylarga agar hammasini olib qolsa, O'zbekiston bo'ylab dastavka. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz, xudo xolasa. Yana bo'laveradi, xudo xolasa. Manzil akalar, yana qaytarib qo'yib, Andijon viloyati Shahrixon tumani Do'lan mahallasidamiz. Siz agar Qo'qon tomondan keladigan bo'lsangiz, Yazyovon tomondan kurikka kelib chap qo'liga shundoqqina kirsangiz to'g'ri kelaverasiz. Yo'lda chap qo'lingiz, o'ng qo'lingiz afisha keladi. Bu qolardiki, to'g'ri shundan o'ng qo'lga burilasiz, kelib bemalol xudo xolasa tanlab ketishingiz mumkin. Mahallaning orqa tarafida hech kimga xalaqit bermaydigan joyda, chekka joy. Ha, to'g'rimi, Ilyosxon? Shunaqa aka, tinch joylar xudo xolasa. Tinch. Kelasiz, mol tanlaysiz, olib ketasiz bemalol xudo xolasa. Kattalarga o'taylikmi Ilyosxon? Kattalarga ko'rsataveramiz aka. Ketdik, kattalarga o'taylikda. Ular ko'rsatamiz. Mana gerey fot katta bo'lmaydi degan Abdulaga aytmadingiz-da u. Va. Urmay aka. Bitta kichini ko'rin qolyapti deb mol bo'ldi. Tagadi, voy bayo. Mana gerey fot katta bo'lmaydi degan kulkularimizga. 8 kilo dedingizmi? Qancha dedingiz? Voy voy. Ashunaqa aka. Mana men bo'yim 1.70.
Maşallah. Ana ki. Ana mor mana turib berishi. Ana bu qana qaray. Eh. Hali bu qo'lga naqa qilgan yo'q-da aka, endi baylandi. Endi alqonga tushdi deng. Buni o'zichi bunisi. Bu ham shunaqaroq aka, shoxdori katta bu. Ha, shoxdoriga spetsialni. Shoxdori katta bo'lmaydi deganlarga. Ha, mana aka, bu ham o'g'illar bilan ko'rsatib berasiz aka, mana. Mana aka. Mashalloh. Buni qarang kattaligini. Bu ham 700 dan pastpasa. Shunaqa. Xudo xolasa bu ikkalasi sotilmaydi, boqasa biladi. Buni atay o'zim reklamaga ham olib keldim desam bo'ladi aka. Men katta bo'lmaydi shoxligiga degani. To'qqoli katta bo'lmaydi degani spetsialni zakazga. Bular yemaymagan aka. Faqat yaylovda ishi bola ko'paytirish bo'lgan. Bola yasash bo'lganda. Shunaqa. Buning ichida qaysidir birlari shuni bolalardir balki. Mavjudda endi. To'g'ri. Bo'lishi mumkin. Mana ular kattalar qarang, jonivorlar. Bitta qo'ra hammasi bular-da? Bitta qo'ra aka, xudo xolasa. Qo'yib olmasdi bular ham bo'sh yuradi. Yo'q, bo'sh yuradi. Endi makidadan baylab qo'yishgin deydi. Baylab qo'ydi chiroyli qilib. To'g'ri. Ilyosxon necha puldan bular? Aka, bu yerda 17 million so'mdan boshlanadi. Aha. Endi bularni men jivoy vesga olib kelganman-da aka. Aha. Keladi, kelsa veslarni ko'rsatib beraman akalarimizga, yaqda videolari bilan bor. Aha. Bexijolat. Xo'p, 17 million so'mdan boshlanadi. Bitta asha 500 hop. 30 ga yaqin chiqqani bor. 26 million so'm shu aka. 26 million so'm o'sha. Ha. Endi bu yerda ketaveradi 21 million, 22 million. Aslida 20, 21, 22 atrofida ko'p. Tarozga qo'yib berasizmi? Aka, bir 8 kundan keyin sal o'ziga kelib olsa, xo'p bo'lsa, taroziga 48 ming so'mdan qo'yib beraman. Nimaga 48 ming so'm desiz? Endi mana bu mollar aka yemaymagan mollarda. Ha, to'g'ri. Eti bo'sh. Eti bo'sh. Emlamalarni qilyapti, doktor ham ko'rib, ter yuvib qo'ygan deyapti. Bu xolasa, bu degan tonna bo'ladi deganda, xudo xolasa. Xudo xolasa aka, xolasa tonna bo'ladi degan. Yaxshi bo'lsa, mehr kerak. Bularga aka qo'yog'i suyug'iga bitta baho aytsa, 8 tasini masalan, vohali akalarimiz chiqib qolishi mumkin-da, to'xtatmay 8 tasini oldim deyish mumkin-da. Ha. Mana bu molni ham ko'rsatavering aka, mana ikkovi ham kichkina mollar emasdan bo'lar ham o'zi asli. To'g'ri. Aka qo'yog'i suyug'iga hammasini bo'ladigani dastavkasi ichida 20 million so'mdan 8 tasi ketaveradi. Bitta joyga. Bitta joyga. 20 million so'mdan ketaveradi. Bitta joyga ketaveradi aka. Do'xlasa. Ana gigantlarda bu. Keladi, qo'liga ashta kelsa, kalkulyatorni tushib hisoblab olaveradi aka. Aha. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ammo o'ta baqvat katta mollarga jonivorlar, mashin. Marta kichkina ko'rinib qolyapti joyimizda. Ha, to'g'ri. Qorong'i bo'lib. Lekin mollar yaylovda maqa olib chiqsa, va o'zi ham dahshatmi? Dahshat olib ketadi. O'zi ham de, molimsan, mol deydi-da, boqmanam mazza qiladi-da. O'z bilim turibdi-yu. Xudo xolasa, shunaqa bo'ladi-ku odam, ha? Xudo xolasa. Ha, kechicha boqsa yetib oladi indami? Bular prosta yemaymagan xolos-da. To'g'ri. Bular ham yemaymagan, to'g'rimi? Bular ham yemaymagan. Faqat yoshi katta xolos. Yoshi kechicha molardan katta, yaylovda o't yeb, spetsial plimino fermadan plimino dokumentlari bilan aniq qilingan aka. Bo'ldi, xudo xolasa. Shohlik yo'q, barcha katta bo'lib ketadi-da. Buni o'zi buni yo'g'on qo'shib o'tnar ekan. Shohlik bor-da? Shohlik yo'g'onroq, prosta endi shoxi bor xolosning. Shoxi bor. Nariga kechicha vesi bor-da. Ha. Lekin buni suyagi katta ekan-da bu qani. Endi bu yemagandan keyin aka ko'rasiz, xudo xolasa bir. Xudo xolasa. Yaxshi niyat qildik, taroziga olib chiqib video qilamiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Ha. Xudo xolasa. Bu ikkovini ashi o'zim maqsad boqish. Boqavering doim. Xudo xolasa. Hurmatli kukolar, kelaveramiz. Xolaganingizda taroziga, xolaganlarga oyog'ida ketaveradi. Faqat bir taroziga bir hafta ashi 8 kundan keyin qo'yib beramiz. Bir haftadan keyin sal o'ziga kelgandan keyin, to'g'rimi? Yo'lda vest batareya bo'lgan, boshqa bo'lgan, to'g'rimi? Yo'lda vest yaxshigina katta narsadan katta tashlaydi aka. Kichkinadan kichiroq tashlasa, kattadan katta tashlaydi. Hamisha. Albatta. Keladi aka, agar kutaveraman desa, zaklatib beradi. Bitta summa kelishamiz. Asha 48 ming so'mdan dedim. Kelishiladi, xudo xolasa. Kutib turinglar, bir haftadan keyin keladi. Libo payt keladi. Shunday tortib beraveramiz. Ertaga, mo vaqtdagi deyilmaydi. Xolasa 11 da kelsa, ertalab. Asha obedga yaqin. Keladi, tortib ketaveradi. Etilib kelsa, etilib to'xtaveradi, to'g'rimi? Faqat asha 8 kundan keyin aka. Bo'ldi. Ilyosxon, rahmat. Xo'p bo'ladi aka, sizga ham rahmat aka. Rahmat. Hurmatli yuklar, hamma so'rovimizga Allohim baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa bog'lardan boqishlik nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Mana shunaqa bo'qa boqdik, xudo xolosa. Mana shunaqasini orzu qilganman men. Voy jonim. Bu ishni qara.